Mana qarang, yedirib turgan, kiydirib turgan, tug'diradigan va inshaalloh sizni savlatingiz, mahramingiz, inshaalloh sizga Allohni bergan panohi bo'lgan erkakdan ko'chada shikoyat qilgan ayol Alloh taoloni qahriga uchrar ekan. Endi shularni qilmasa unda boshqa gap. Erkakchi deyilsa payg'ambarimiz alayhissalom erkak ham dedilar. Tug'ib beradigan, kirini yuvadigan, oshini pishiradigan, uyini supuradigan, ona otasiga rahm qiladigan xotinni aybini ko'chaga chiqib etsa, u erkak ham qarangki, erkaklik sinovdan o'tolmabdi dedilar. Shuning uchun bir-biriga libos. Xotin qarangki, ayb qilganda erkak yopuvchi libos. Er ayb qilganda xotin yopuvchi libosga aylanar ekan. Fatima Zahro onam bir kuni yotganmishlarda, qornilarida bola, qo'llarida bolamish. Endi shunaqangi bir qiyinchilik vaqtlar kelibdiki, 3 kundan beri quruq suv ichamishlar, ichlariga hech narsa kirmasmish. Tinkalari qurib shundoq osilib qolganlarida Hazrat Ali peshonalarini silab turib, "Ey azizam, shuncha yo'qchilik ko'rasan, shuncha qiyinchilik ko'rasan uyimda. Biron marta chiqib otangdan bitta kulcha so'ramaysan, yo bir aybimni yetmaysan." Har doim kelsalar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytarkanlar, "Qorningiz to'qmi? Jonim qizim, eniz butmi?" desalar, Allohga shukr, uyim tinch deb yerga qarasalar, payg'ambarimiz alayhissalom hammasini bilib, sezib, qizlarini sabriga tasanno qilib o'tiraverar ekanlar. Endi o'sha kunlardan bir kuni yana shunaqa yiqilib qolgan paytlarida Fatima bugun bir narsa topib kelmasam, bola ham och, o'zing ham och qolasan debdilar-da. Hazrat Ali shunday eshikni ochib, "Ey Alloh, senga tavakkul qildim. Ayol duo qil, ayol duo qilsa eriga beradi" deb ko'chaga chiqib ketibdilar. 3 qadam yursalar yerda yarag'lab turgan qizil tangaga ko'zlari tushib qolibdi. Ali qizil tangani yerdan ko'tarib olibdilar-da, yugurib bozorga boribdilar. Bitta meshta un beribdi. Hali unni olib kelibdilar-da, ayollariga bersalar, ayollari bitta tog'oraga suv solib, haligi undan xamir qoribdilar. Yana hadisni davomida aytadilar Hazrat Ali, Allohga qasamki, jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, Fatima shunchalik ochlikdan tillasi qurigan ediki, hatto xamirni qorib turib boshi bilan tog'oraga qarangki, urilib ketardi degan ekanlar. Peshona sochlari xamir bilan bitta bo'lib tushib turardiki, jasadni ko'tarib turishga kuchlari yetmagan ekan. Mana endi hozirgilarga shuni solishtirsangiz, go'sht yeyotgan, ha? Sariyog' yeyotgan, qarangki, yaxshi taom yeyotganlarga solishtirib tursangiz, 3 kun yedirib, 1 kun yedirmagan erni doston qilsa, Alloh taoloning qahriga uchrab qolishi mumkin ekan, deya Alloh asrasin. Endi Xudoning qudratini qarang. Borib haligindan chalpay qilibdilar-da, Fatima onam davolga suyanib chalpay qilibdilar-da, qizitib turib toshni o'choq ichiga toshni qo'yib turib, haligi tosh bilan bitta qilib chalpaylarni yoqib chiqibdilar. Yog' yo'q, boshqa narsa yo'q, quruq chalpay. Haligini hillab bolalari bilan yebdilar. Hazrat Aliga beribdilar-da, 4tasini bir dasturxonchaga tugib berib, otamga ham olib boring, jonim fido bo'lsin, negadir ko'zim oldidan o'tib ketdilar debdilar. Hazrat Ali 4ta hali chalpayni tugib, otalarining oldiga olib kelib, qizingiz Fatima berib yubordi, jonim sizga fido bo'lsin ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam desalar, buni sarmoyasini qayerdan olding debdilar. Yerdan topdim, yo'ldan topdim ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Agar bugun olib kelmasam ayolim yiqilardi endi deganlarida oldilariga surib qo'yib, sizlar yeveringlar, bu rizq sizlarga atalgan, menga zarurat emas debdilar. Va Xudoning qudrati bilan keyinchalik Hazrati Ali bilsalar, bu tangani Alloh taolo.